Matmusa? Matmusa? Matmusa deyapman. Uf, sen nima deysan? Hozir yiqilib bo'yningni sindirib olasan. Sen qayoqdan bilasan? Bu narsa faqat yaratganga ayon. Bor, yo'lingdan qolma. Tentak, bilganingni qil. Battar bo'lmaysanmi? Unga yaxshilik qilaman desam. Voy! Donish qishloq degan joy bordir bizning tomonda. O'sha qishloq ahlidek dono xalq yo'q jahonda. Jo'yak tortib tomiga makka ekkan o'shalar. Kalishini perronga yechib ketgan o'shalar. 100 qop ganchni bir yo'la suvga qorgan u yerlik. Echkisini sartaroshga olib borgan u yerlik. Ko'rib minoralarni o'sha yerlik ulug'lar degan, bular teskari turib qolgan quduqlar. Tomdan boshlab uy qurmoq bo'lib tikkan havoza, devor yo'q hovliga o'rnatgan ham darvoza. Oyga chiqmoq yo'li bor, juda oson degan ham. Temir yo'lni ko'tarsa tayyor narvon degan ham. Pashshaga sopqon otgan, qopqon qo'ygan chivinga, almashtirgan sarrofdan o'tgan kunni indinga. U mashhur Aldar Ko'sa, Kal Ko'saning qishlog'i, o'zimizning qahramon Matmusaning qishlog'i. Matmusavoy shahardan lagan olib qaytardi. Yo'l-yo'lakay o'y surib, o'z-o'ziga aytardi. Bu laganni ko'tarib olib borsam qishloqqa, xotin uni albatta idish qilar pishloqqa. Tiyib bo'lmas hech qachon bola chaqa deganni, ular pishloq talashib sindirishar laganni. Shunda izlab chegachi men notavon bechora, qayta kelib shaharga bo'ladirman avvora. Nima qilsam ekan deb bir dam o'yga toldi u. So'ng laganni sindirib chegalatib oldi u. Mashoyiqlar gapi bor, ish ko'zini bil degan. Har yumushda ertaning hisobini qil degan. Matmusaga bir kuni xotini "Hoy er" dedi. "Hammada bor menga ham tandir qurib ber" dedi. Pishiq edi Matmusa. Boshga qo'yib qo'lini o'ylab topdi eng arzon tandir qurmoq yo'lini. Dehqonchilik, somon, jun, loy qorishni biladi. O'zi tayyor qolib-ku. Nega pul sarf qiladi? Bundoq tandir bo'lmagan, yo'qdir hech bir kitobda. Tandirni Matmusa quritadi oftobda. Yetar yetti qo'shniga uning nola xonishi, maslahatga yig'ilar qishloq ahli donishi. Oxir dedi bosh hakam kimirgancha qoshini. Bir chora bor, arralang Matmusaning boshini. Oy! O'zi tandir qurolmay, ko'nib azal taqdirga shahar tomon yo'l oldi. Matlusovoy tandirga. Assalomu alaykum aka, tandir olasizmi? Endi tandir bozorga kelgandan keyin tandir oladi uka. Aka, mana bu tandirni ko'ring, bu yoqqa keling, bu yoqqa keling. Pulingiz o'zingiz bilan ketadi, akajon. Bundan zo'r tandir yo'q. Buni jaranglashini qarang, aka. Ovozini qarang. Bir umr tutasiz, jon aka. Shundan qolmang, oling. Olsammikin? A, nechi pul bo'lar ekan? Ha, ot bilan tuya bo'larmidi, aka? Berganingizni bering, ataganingizni bering, olavering, akajon. Mayli, bo'lar ish bo'ldi. Shunga rozi bo'l. Rahmat, aka. Buyursin. Ahli bozor yig'ildi. Qizib ketdi maslahat. Barchada bir shu tashvish, hammada shu o'y faqat. Kengashildi, o'ylandi, mindirildi oxiri. Eshagiga Matmusa, Matmusaga tandiri. Hayyo hayt deb yo'l oldi donish qishloq tomonga. Mana tandir ichidan qarab borar osmonga. Har qanchaki intilar, Matmusa yo'l ko'rolmas. Mening uyim qayda deb odamlardan so'rolmas. Bedapoya ko'rganda eshak sho'rlik netadi. Qishloq qolib mag'ribda mashriq tomon ketadi. To'xta nomard, to'xta dedim. Voy dod, bu nima, qoch bolalar. To'xta! To'xta dedim, harom o'lgur. Qayoqqa ketyapsan? Hay, o'ldirib qo'yasan odamni. Voy dod! Ayo do'stlar adashgan, bir mo'mindan kulmaylik. Matmusadek o'zimiz tandir kiygan bo'lmaylik. Ay! Oppoq ko'ylak, yangi shim kiyib olib bayram kun uyga qaytar Matmusa shirin bo'lib kechqurun. Bir payt ko'rsa allakim simyog'ochning uchiga qog'oz osib qo'yibdi, ikki qator yozib xat. Kim aqldan ozibdi? Ehtiyot bo'l, simyog'och bo'yalgan deb yozibdi. O'qidi-yu tanidan chiqib ketdi muzdak ter. Ey odamlar, bilishdan o'zingizni tiymanglar. Qiziquvchan bo'lsangiz, yangi ko'ylak kiymanglar. Bo'z ariqda ko'p zamon bor bir eski charxpalak. Ko'ribdiki, bir tomon aylanar o'g'ildirak. Men ham aqlim ko'rsatib hayron qilay hammani. Dono bo'lib bir o'zim nodon qilay hammani. Voydod, hosildan ayrilib qoldik. Charxpalak kosasini yalpoq qilish kerakdir. Kosaga osmasim qopqoq qilish kerakdir. Daryoni sal ko'tarsak, sal tushirsak dalani, yo'q, ish bitmas sal bilan. Qishlog'imiz erlari charxpalakni gal bilan aylantirsin teskari. Yo'q, kuchimiz ojizroq, qiynalmasin el joni. Teskariga oqizmoq to'g'ri bo'lar daryoni. Emish hamon qilar bahs o'sha qishloq erlari. Charxpalakchi suv bermas, aylanarmish teskari. Donish qishloq qayerda? O'zimizning tomonda. O'sha qishloq xalqidek dono xalq yo'q jahonda.